Afsuski, jamiyatimizda g'iybatchi degan kasb egalari ham bor ekan. Shularga bag'ishlangan bitta she'rimiz. Otda emas, piyoda yursang, ishing yurmay o'ylanib tursang, kasal bo'lmay salomat yursang, g'iybatchilar g'iybat qilishar. Omad kelib yurishsa ishing, kelsa agar o'ngidan tushing, iliq kelsa mabodo qishing, g'iybatchilar g'iybat qilishar. Ko'chat eksang mevaga kirsa, o'g'il qizing yoningda yursa, onang doim duoda bo'lsa, g'iybatchilar g'iybat qilishar. Labda kulgu, yuzda kulgu yo'q, yuzda kulgu, ko'zda kulgu yo'q, kulgusida samimiylik yo'q, g'iybatchilar g'iybat qilishar. Titisharlar yetti pushtingni, yo'ldan urar hatto do'stingni, pishirmasdan yerlar go'shtingni, g'iybatchilar g'iybat qilishar. Sochlaringni oqin sanashar, har ishingdan xato izlashar, faqat mishmish g'iybat so'zlashar, g'iybatchilar g'iybat qilishar. G'iybat qilib mazza qilishar.